ای السلام علیکم اهل اینستاگرام، اهل تلگرام، اهل سوشال، اهل یوتیوب. حالا همه این اپتیم السلام علیکم. بگیم سال اولی همش زکات نه میبین تور بودن، میبین چطور فرق خاک دیگه بله چه مس؟ اشلیت میفید که کنن قبول نده که من ما بله کنن گم. آبون از لارنس تلاش بوده چه شوی که سنت ابزار من خبرم هم کردن که گنج. به نظرم سعی کنم امبوکسینگ رو تور دی. من یعنی و کم نوشی اپس میبین چطور چه سر اپاکوفکا ده چخده میبیند 3 تا ریپلیکاسی جوده هم کب من این اما باب ریپلیکالردن بیتتاسه فرقه شو برنچ ارنده اپاکوفکاسی ده که میبیند 3 پولنی سنسر بولده بو فقط بیتت جایده ارته ده کنوبکاسی شده خلاص فونه شون اقه بولده شون دن بلو اصنه این بولده آسان خب میبیند 3 ساعته مز اونکا اپاکوفکا ده بولده من اوش ارگینال کورنشی جده کبچلی بلده دنیا بویلا بوشه چکنده شو شو کترگن این کب ساتلگن فیتنس برستیت خسابلنده دنیا بوی چه ایچیدن خطای چه اینسترکسیز چکده طول خطای چه یعنی بیت فرقه ارگینال ده پدیلکدن فرقه فقط او میفید دیگن پرگرامه یه باقلنده پدیلکدن میفید که چومیده ایچیدن من زریعت نگه چکده کپسولا جوشگن او حاضر من نه خاله اون نتلاده نه تلاسه به جایی شون ده اون نتلاده ای زرد که سخولاده من آز زرد که سخورسات بیرمه بریولا خارکتریستیکه لرنه هم ایتو تکیتمه می بند 3 ساعته کیگن اسمس لاده کورساته ده کم تلفون قلیکنه کورساته ده اگر کانتاک سخرانیت قلینگن بوسه اوشه کانتاک کم لگه مثال ایم دادم ارتاقم حواس چقده قولنی سنسر کین سوگه تولخ چیدم لی ای پی 68 5 اتم شو باسم گچه چی دم لیدی بیازورگن زریعت ارتچه 3 کنن 7 کن گچه 7 ده 110 مچ خب یعنی دچی گرنتلگن یورای ورشنو اولچه ده بلوتوس باقلنش تورو بر سیستمه ده اشلیده اکران عملیت اکران دیزاین بویچه جدویم چرایلی وشه ترند که چکن ساعت شو بولده 3 کنلی آب و هوا کرسته ده یگرش بگوی دروشکه ده یگرش کن سوزه شلرده اوشه پایت دیگه اکتیف خالتیزه اولچه ده بر جایده کب اترو پاسیز اون ازدن تروشیزه خانه ایلنش سیستم اصلا کنترولی بار اون ازدن ترو یرو آرشیز کره لگنی هم ایت ده حاضر بونه زرد که خویمز یانشنه که این کورسات برم اینگه چه بس می بین 3 ساعتونه چکی آب خویمز می بین تورگو تمز می بند تورده بو سفر آخ رنگ اشلت شده اینو هم ایچه ده فرق اپتا اینستروکسه دو هم خطای چه زریعت نیگه زریعت نیگه فرق کلرکن اونو که کپسول کورنشه ده می بند تور من اوشه می بند تور بیام خطای چه ده بونه زریعت بار اکن میبین طورلر ده زریعت بار بولیب چخیب دیکن سیلیکونه ده سل اوزگرش بار بونه سده منه اکران امالیت اکران کنگه ایترلگن و تویت نو قلنگن حاضر بونه تلفون گولگنم ده طول اغراق شون تره بیرمن 008858 ده 008858 منم میفید دیگم پرگرامه یه بلوک کرامز منم میفید پرگرامه یه کرالاده پروفیل دیگم جایده دباویت ستروست و براسلیت اوکی اینترنتمز یوگا گم ulangandan keyin xitoychadan ruschaga o'tish kerak tili mana zapros keldi podключение bo'lishi bilan mana rus tiliga o'tdi 3-33 minut vaqtimiz 3-34 mana soatlari ham сразу to'g'rilanadi 40% zaryadini ko'rsatyapti okay. o'sha kerakli обновленияlar bo'ladi mana soatda дополнительный funksiyalar ichida небеспокоит режимi bor ekan budilnik bor budilnik o'sha programmadan настройка qilish kerak muzikani play pauzasi qo'shilgan sekundamer bor timer bor mi band 3 ta muzikani play pauzasi yo'q edi bunda qo'shilgan
timer bor ekan. Bezuk, telefonni bezukka kirgizish va undan chiqarish mumkin. Alipay bu Xitoyda ishlaydi asosan. Displeyni o'zgartirish mumkin har xiliga. Mi Band 3 da bunaqasi yo'q edi. Internetdan xohlaganingizcha 1000 ga yaqin displeylar bor, o'rnatishingiz mumkin. Mi Band 4 ning ustunliklaridan bittasi. Hop, yuray urushi, mana SS o'lchab ko'rsatib beradi. Trenirovka rejimi ham ko'paygan, Mi Band 3 dan farqli o'raroq, bunda 2 3 4 5 6 xil rejim qo'shilgan. Mi Band 3 da, mana o'zim ko'rsatdim. Menga oling kamerani. Mi Band 3 da suzish rejimida ozgina nosozlik bor edi. Suzayotgan paytda o'sha suv tegishini hisobiga ezilib ketib, suzish rejimidan chiqib ketayotdi. Mi Band 4 da shu mukammallashtirildi va o'sha narsa bemalol endi suzishga ham borib, necha metr suzdingiz, yuray urishingiz qancha urdi, bemalol bilib turishingiz mumkin. Mana aktivnost rejimi. Vaqt hisoblaydi. O'sha vaqt mobaynida siz yuragingiz qancha urgan, qancha metr masofa bosib o'tgansiz, hammasini ko'rsatib beradi. Pauza qilamiz. Stop. Chiqib ketdik. Shu hammasi bir oylik atchot Mi Fit programmasida saqlanib qoladi. Xo'p, puls 81 ta ko'rsatyapti. Trenirovka rejim ko'rdik. 3 kunlik ob-havo ko'rsatadi. Internet yoqishimiz kerak. E, uydumlenya. Instagram, Telegram, hamma prilojeniyadan keladigan narsalarda yoqib qo'yishingiz mumkin. Uydumlenyalar bilinadi. Misol Instagramda o'sha sizga qancha odam like bosyapti, hammasini real vaqtda bilib turishingiz mumkin. Shu Mi Band 4 soatimiz taqib qo'lda turishini ko'rsataman. Ana o'sha qo'lda turish holati. Yorug'likni ham kontrol qilsa bo'ladi, fonlarini o'zgartirsa bo'ladi. Ya'ni men 3 zaryad olgan bo'lsa, hozir uni ham ko'rsatdim. Ana Mi Band 3, bu ham Xitoychada, ulagandan keyin bu ham ruscha bo'ladi. Hozir uni ham ulashga harakat qilamiz. 08 обновление веревчик или mana Mi Band 3 bilan ko'rinishi asosan shu Bluetooth'da farqi bor, datchiklari bir xil, zaryadi uzoqroqqa yetadi, 20 kun deyilgan, lekin shu 10 kun atrofida NFS-ligi bor, to'lov tizimi kiritilgani, u Xitoy uchun chiqarilgan, Xitoyda o'zida ishlaydi NFS, bizga hali kirib kelmadi, unda 15 kunga yetadi zaryadi. Shu zaryadnikida farqi bor, mana Mi Band 4-niki, 3-niki, ishlashi rangli bo'lgan, muzika play pauza qo'shilgan, Bluetooth kuchaytirilgan, zaryad kuchaytirilgan. Lekin Mi Band 3 da hali ham dizayni uchun ishqibozlari ko'p. O'zim ham juda uzoq muddat shu soatdan ishlatdim. Prinsipi farqlari shu, umumiy vazifalari pasti bir xil, narxi deta 100 ming so'mga razinsa qiladi ikkosiniki. Bu 330 ming, bu 250 ming so'm. O'zingiz xohlaganingiz sari remeshop taqishingiz mumkin. Ana Mi kompaniyasi juda ham aqlli, budjetni qilib chiqaradi o'sha silikon remeshokda. Keyin shuni odamlar отдельно yana remeshok olishsin. Bitta emas, ikkita produkt sotish uchun shu narsa o'ylab topilgan. Agar boshqa remeshok taqsangiz, сразу soat bogati bo'lib o'zgaradi. Mi Band 3 da ham shu. Shu variant ochib ko'rsataman. Tasga jenski, tasga murskoy taqdim. Soat сразу o'zgaradi. Ikkalasini ham o'zingizni didingizni tortganini bemalol olishingiz mumkin. Bitta eng qiziq fakt, biz deta 500 ga yaqin Mi Band 3 sotgan bo'lsak, Mi Band 4 bilan birga qo'shib sanaganda
bir dona brak chiqdi. O'sha brak ham menimcha biz aybimiz bo'lsa kerak. Zavoddan pashli brak chiqmayapti bu soatlarda. Shuning uchun dunyo bo'yicha eng zo'r soatni shu kalasi tan olindi. Eng ko'p sotilgani ham shu. Obzorimiz yoqqan bo'lsa xursand bo'lamiz. Bizning kanalga obuna bo'ling. Yonida kolokolchik turadi. Agar YouTube'da bo'lsangiz, o'shani bosib qo'ying. Keyingi videolarda ko'rishguncha, agar qiziqtirgan savollar bo'lsa, kommentariyaga yozishingiz mumkin. Siz bilan Smart Life Ibrohimjon Yonifov.